Iye, sani darsingdan tinchlik bormi, yo'qmi o'zi? Biz ham bir kira qilaylik, a? Kira qilaylik dedingiz, Lenskiyni berdim, cholguzarni berdim, eplab kira qilolmasizlar mendan. Uni berdim, buni berdim demada, kamda u, kam. Sen chiqma kiraga, biz o'zimiz chiqaylik, o'zimiz chiqaylik, o'zimiz chiqaylik. Bo'l, tamom. Mana shu yerga o'tirasan. Men bir 6 hafta 6700, 9867 ming reys urib kelaman, o'tiraman. Yoshligimdan damaschi bo'laman degandimmi? Chigalu. 9 bog'da lama solaman. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bitta rasmga tushib olaylik. Yo'q, aka, men звезда emasman. Ya, akajon, damaschilar hozir trendda, звезда lardan zo'rsilasizlar, akajon. Keling. Ha, o'ylab chumo. Damaschi bilan ham rasmga tushadimi? Mana bir pachka pul Ya. damaschilar nomidan. Videoga tushmaydimi bunday inson bilan? Yana ko'rasanmi, yo'qmi? Чё-то pul kamda. Yana ikkida solaymikin, biror pachka topib olamidimmikin? Xo'sh oldim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yangi bozor ishi? Hech qayerga. Mana bu o'g'lim. Sizga o'xshagan bir damaschi bo'lsin shu. Nima qilaymi? Og'ziga bitta tuflab qo'ying. Vaqt bormi? Aka, 24 sizga tashlab ketaman shuni. Bir kuncha vaqt ketadi buni og'ziga tupurgan. Uka, chiqchi. O'g'lim ham sizga o'xshagan damaschi bo'lib yo'llarda tinmasdan qatnab yursin. Alisher aka, Malibu olmoqchimanda, nima deysiz? Uka, 5 ta Malibuni uradigan Damas turibdi madi. Yo'ldan bir kampli odam chiqib qolsa, dutar oladimi? Sig'maydi Malibuga. Bo'ladigani Damas. Ya hammaga ay, san bir damas olma ekan, ey. Hammaga ayting damas olganingni. Ey, aka, Damasdan просто mashincha foyda qoladi-da, shuning uchun. Ma, sog' bo'ling. Ey, yur. Ey. Olam damas olaymikan? Damas to'la ko'chasi.